Funduz Ameke'nin kısaları filmini namayiş etadı. Ama gideceğim bugün yenge kısa oku biraz ha? Bittesi de açtıyız. Yana bitti ayıtı birin. Ha, haligi, çikollerinin yok doyu hakkı dergisi var. Uşanı sana, ha? Rejisörler, Pascal Muro, Jean Cubo, Greg Bayil. Var, bul diye. Ana, endi senmiş bolasan. Yo, ben boş koylamayma. Bol beğirramlı kıma. Nema topalon, müşküler buna kay yürüşmeydi ki. Kunda zamaki, müşküler daim uyda yaşaşadı mı? Yakka yaşaydıgalları yan boladı. Ular sıçkı oğulaştı, uruşunu kollaş kurşadı. Yumuşa yastıda yatıp uğulaştı. Ben bu masa bir müşük hakkında gapırı beremen eş deyler. Müşük kan deyikirip özge üy taptı. Bir müşük özü üçün üy kıdıra başladı. Çünkü köşede kıynelip kesti. Çardak üçün talaşıp uruş gerek, avukat deyip tımdalanış gerek. Bunun üstüge gız gız ötüp durgan maşinelerini, daim şaşıp yürücü adamlarını köplügini aitmişsin mi? Hammasi canım getirdi. Meni uyumam, dostumam, akam, ukamam yok. Juda qiynalib ketdim. Meni hech kim yaxshi ko'rmaydi ham. Soqqabosh mushuk nozik tab edi. Har qanday uy ham uning didiga yoqavermasdi. Men yashaydigan uy mundoq bo'lish kerak, mundoq bo'lish kerak derdi u. Xullas, uning ko'ngli hech joyga tushmasdi. Buna kadar uyu tap almaydı. Tap almaydı. Tap almaydı deyip çoğullaştı kuşlarım. Ha, kanıydı ularını tutup yese. Uşarım kursun. Şaharlar katta, uylar köp, yollar uzun. Koşkiydi bu yollar beni köngülümdeki uyga alıp varsa. Müşük ümit bilen yaşattı. Yugurup yugurup ahire bir uyga ropara kepti. U chamanzor o'tloqda joylashgan ekan. Mushuk juda nazokatli, muloyim so'zlari bilan uyga o'z dardini izhor etibdi. Ha-ha, mushuklar uylar bilan gaplasha oladi. Salom xonim, siz g'oyat go'zal va xushbichim ekansiz. Pushtirang tomingiz, derazangizdagi ko'm-ko'p qopqalar bir ham yaxshiki, men o'zimga turar joy izlab yuribman. To'g'ri qilasiz. Hamma narsa o'z joyida bo'lishi, o'z ishini bajarishi kerak. Supurgi supuradi, gastrulda ovqat pishadi, choyshab to'shakda turadi. Yaxshi uy tartibni talab qiladi. It eshik tagida, mushuk chordoqda bo'lishi kerak. Tushunarli. Ovqat masalasida-chi? Hamma qatori go'sht uy egalariga, suyak itga, mushukka esa sichqon. Ana shunaqa tartib. Men sichqonlarni yemayman, ular bilan o'ynayman. Mushuk shunday deb, u salobatli uydan chiqib ketibdi. U xayolparast edi-da, keyin chopa-chopa baland uylar tagiga borib qopdi. Ularni balandligidan osmon ko'rinmasmish. U qo'rqib ketgandan tuklari tikkayibdi. Hayronman. Hamma yog'i teshik. Bu devorlar kimga kerak ekan? Balki bu tuynuklar tuzoqdir. Siz g'irt ahmoq ekansiz. Minglab derazalar darg'azab chirillashibdi. Qarani, besh uylarga hayvonlar kiritilmaydi. Mushuk bahslashib o'tirmay, yana chopqinlab ketibdi. U anchagina qo'rqoq edi-da. U yo'lida baland imoratlar va kichik uylarni, chiroyli qasrlarni, faqirona klublarini, gumbazli binolarni, yastomli, cho'qtomli imoratlarni ko'ribdi. U yana daryoda suzib borayotgan alomat uyni ko'rib hayron qopdi.
bu uyni kema derekarlar. Lekin u hamon o'zi orzu qilgan uyni topa olmabdi. To'g'ri, uning ko'ziga issiq ko'ringan uylar ham uchrabdi. Ayniqsa bir kampirning uyi unga yoqib qopdi. Atrofi bog', derazalarga to'r xoshali pardalar osilgan, hamma yerga yumshoq yostiqchalar qo'yilgan, likopchalarga mazali ovqatlar solingan. Uy bekasi muloyim gapirar va hamma jonivorlarni erkalar ekan. Bizning mushuk bu yerda vaqtini juda ko'ngilli o'tkazibdi. Mana shunaqa. Ajoyib mushukcha ekan ha. Uni ko'nglingga olsang-da, boshpana topish oson emas. Kichkinalarga. Soqqa bosh mushukcha ekan. Bunaqa mushuk o'zini tirnoqlari bilan, tishlari bilan qo'riqlaydi. Mushukchalar qunduzchalarga o'xshab o'z uylari bo'lishini xohlashadi. Meni o'z uyim bor. Yana karavot. Dol shkablarimiz bor. Uyga yana nima kerak? Har xil o'yinchoqlar. Yana-chi? Kitoblar. Nima esinglardan chiqdi? Bizga ertaklar aytib beradigan. Mehribon qunduz amakimiz. Baxtiyor mushuk haqida ertak eshitishni xohlaysizmi? Baxtiyor mushuk. Mushugimiz kampirni uyida bir necha soat huzur qilib yashatdi. Lekin bir narsa chatoq ekan. U uyda Charlotte nomli erkatoy siam mushugi, Tarzan nomli malla mushuk, Zorro nomli zo'ravon qora mushuk bor ekan. Bu yerda yana tilla baliqlar va ko'ppak ham yashar ekan. Kampir ularni birday ko'rar ekan. Oy bu, juda ko'pchilik-ku. Mushuk ancha hasadgo'y edi. Baribir, qayerdadir menga yoqadigan uy bo'lishi kerak. Ehtimol, bu uzundan uzun yo'l meni o'sha uyga olib borar. Mushuk sabr-qanoatli edi. Lekin u uzoq sayohati paytida o'ziga loyiq uy topa olmabdi va horib charchab tug'ilib o'sgan ko'chasiga qaytib ketdi. Balki men bitta uyda muqim yashash uchun tug'ilmagandirman. Ehtimol peshonamga boshpanasiz yashash bitilgandir. Meni uyim ko'cha ekan. Timdalashuvlar, xavflarga qaramay chidashimga to'g'ri keladi. Men uchun ko'chada kun kechirish oson emas. Lekin ko'chada erkinlik bor. Mushuk sayyoh edi. Nihoyat u eski devor ustiga chiqib, o'zini oftobga solib uxlab qopdi. Ikkita bola maktabdan kelayotgan edi. Ular devorda uxlab yotgan mushukni ko'rib qolishibdi. Voy bechoramun chozg'i. Bu daydi mushuk bo'lsa kerak. Ko'rmayapsanmi, hamma yog'i qasmoq. Egasi yo'da. Uni uyimizga olib ketmaymizmi? Men mushukcham bo'lishini juda ham xohlardim. Senchi? Menga mana shu mushukcha yoqib qoldi. To'g'ri aytasan, lekin uni onsonlikcha tutib bo'lmaydi. Yana qo'lga o'rgatish kerak. Bolalar mushukni cho'chitib yubormaslik uchun sekin-sekin chaqirishibdi. Tushunmaganmi? Meni uyga taklif qilishyapti chog'i. Mushuk bolalarni uncha xush ko'rmasdi, chunki ular ko'p azor berishgan edi-da. Ular yaxshi bolalarga o'xshaydi. Uylariga taklif qilishyapti. Ikkovi ham yoqimtoygina ekan. Hoy chiroyli mushukcha. Uyi yo'q ekan. Yur biznikiga. Biz seni erkalab, yaxshilab boqib parvarish qilamiz. O'sib katta bo'lasan, bizni erkatoy mushugimiz bo'lasan. Mushuk bu gaplarni eshitib iyib ketibdi. Yaxshisi rozi bo'la qolay. Agar bularni ketkazib yuborsam, kim meni olib ketadi? Mushuk miyig'ida kulib qo'yibdi. Kela qol. Haliyam ikkilanyapman. Axir ko'cha bilan, erkin bilan xayrlashyapman-da. Chiroyli mushukcha. Kel menga, kela qol. Yo, bolalar, meni tutolmaysizlar. Mushuk qanday qilib bolalarning oyog'i tagiga borib qolganini va xurillab ularga suykala boshlaganini o'zi ham bilmay qopti. Mana ular tanishib olishibdi. Endi yashash sharoiti haqida gaplashsa ham bo'ladi. Bizda ozoda bo'lib yurish kerak. Oyim isqirtlikni yoqtirmaydi. Xonim to'g'ri qiladilar. Tez o'rganib olaman. Go'shtni har kuni yemaysan. Buni iloji yo'q. Hech qisi yo'q. Sichqon tutib ham kun kechiraveraman. Kuchugimiz bilan ham do'stlashib olishingga to'g'ri keladi. Xo'p bo'ladi. Hali yana qanoti singan chiroyli kaptarimiz ham bor.
Hech bezovta bo'lmang. Til topishib ketamiz. Baqqoldan bitta karton kutu so'rab olamiz. Bu to'shak bo'ladi. To'g'ri. To'shak? Karton kutu? Axir bu hamma mushuklarning orzusi-ku. Bilasanmi, uyimiz tor. Bo'yamasmiz, gilamimiz ham, bog'imiz ham yo'q. Ish qilib ketib qolmaysanmi? Ketib qolmayman. Qaysi ahmoq shunday ajoyib uyni tashlab ketadi? U avval so'qqa bosh mushuk edi. Ko'ngli nozik, rashchi, sayohatchi, sal qo'rqoqroq bo'lsa ham farosati bor edi. U doim uyga yetishish orzusi bilan yashadi va nihoyat orzusiga yetdi. Baxtiyor bo'ldi. U yovvoyi edi, keyin qo'lga o'rgatildi-da. Uni haliyam ozgina yovvoyligi qolgan deysizlarmi? U haliyam urusharmikin? Sichqonam tutib yermikan? Yo'g'e. Ba'zida ko'chaga chiqadi. Sayr qilgisi kelganda? Yo'q, o'tmishi esiga tushadi. Qanday yaxshi. Endi turmushidan rozimikin? Albatta, u endi baxtiyor mushuk. Hayatta! Bak diyor, müşkünü tut!